Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Qaranglar, bugun уже harakatdagi figuralarni boshlaymiz. Hozir men sizlarga bu ikkitasini chizib jo'natib yuboraman, lekin sizlar menga mana bu to'g'ridan 10 ta chizib jo'natishinglar shart. Keyin bunga o'tasizlar, keyin bunga o'tasizlar. Xo'p, hozir men sizlarga birinchi bo'lib mana chizib ko'rsatib beraman. Tak, qanaqa bo'ladi? Tak, endi bizda komponovka. Qaranglar, men spesial sariq qog'oz oldim. Ko'rdamikan, ko'ramiz. Mana 1 sm komponovkaga, keyin uzun chiziq chizaman, pastga 1 sm, 1,5 sm qoldirasizlar. Keyin taxminan bosh qismini belgilaymiz. Chiziqda va bosh qismini chizib olaman. Mana bo'yin qismi. Qaranglar. Buni bosh qismini men bo'yindan boshlab 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mana 8. Keldi 8, mana 1 sm-da to'xtadi, bo'ladi 1 sm. Bu taraf частimiz bilan bu pastdagi частimiz teng bo'lsa bo'ladi. No, mana tepadan past kichkina bo'lib ketsa bo'lmaydi lekin. Tak, qaranglar, demak bu bosh qismimiz to'g'ri ekan. Endi buni qiyshaytirishimiz kerak. Buni o'chiramiz. Biz уже razmer oldik. Endi bosh qismini qiyshaytirib chizamiz. Tak, mana endi bosh qismi qiyshaygan. Endi yelkani qaraymiz. Yelka bunaqasiga qiyshiq. Yelkaga har doim ko'krak parallelna bo'ladi. A boksamiz nabarot bo'ladi. Shu chiziqlarni chizib olamiz. Keyin qaraymiz. Mana bu uzun chiziqdan, mana bu позвоночникdan bizada bunaqa позвоночникni bunaqa qiyshaytirib olamiz. Mana to'g'ri chiziqqa nisbatan bunaqa qiyshaytirib olamizda. Bo'yin qismini chizib boshlaymiz. Yelkani uzunligini qanaqa chiqarishni bilasizlar. Mana bu yuz qismidan topasizlar. Men taxmin olib ketaman. Chunki уже на глаз bilaman qanchaligini. Mana yelkani kattaligi, keyin mana bu yerga tushib, mana bu ko'krak. Bizda qo'limga yaxshilab e'tibor berib ko'ringlar. Qayta bitta videoni qayta qo'yib 3-4 marta ko'rganinglardan keyin chizishni boshlanglar. O'shanda tushunib ishlaysizlar. Bo'lmasa bitta ko'rib, bo'ldi, bildim deb qilsanglar, u bo'lmaydi, chunki ko'z har doim aldaydi. Tak, mana boksaga bu parallelni. Ko'krakka yelka parallelni edi. Ketdi. Tizdan topamiz. Bo'lib o'rganinglar-ku, endi o'shani ishlatishni boshlaysizlar. Tak, oyoq ham o'shanga parallelna bo'ladi. Tak, buni ozgina o'chiramiz. Tepaga ko'taramiz bu oyog'imizni. Bu pastda men to'xtagan joyida mana bitta to'xtaydi hozir oyog'imda. Keyingisi pastda to'xtaydi. Mana pastda bittasi teparoqda, bittasi pastroqda to'xtaydi. Tak, mana hozir men o'chirib sizga qizil ruchkada ham chizib beraman ustidan. Tiniqroq bo'lishi uchun. Qo'l qanaqa topamiz qo'lni deysizlar. Qo'lni taxmin olishni boshlaysizlar. Уже uzunligini sizlar bilishinglar kerak. To'g'ridan xohlasanglar to'g'ri chizganni o'lchab olsanglar ham bo'ladi. To'g'ri chizilgan figuralarni qo'lini o'lchab bunga tushirsanglar ham bo'ladi. Men shuning uchun sizlarga ko'proq to'g'ri figura chizdiraman. Bularga qaraganda, chunki to'g'rida sizlar уже на глаз yodlab olishinglar kerak-da. Uzunligi qanchalik bo'lishini hamma joyniki. Keyin harakatdagi figuralarda
qiynalmasdan ishlaysizlar. Tak, qaranglar. Ketdik. Men sizlarga detallashtirib beraman. Yuz, ko'z, burun, og'iz. Tak, ketdi. Bunga yelka, uzunligi mana ko'krak, mana poзвоночникini. Kerak chiziqlarni o'chirib tashlaymiz. Bu qo'lniki. Qo'l menimcha ko'rinib turibdi. Mana tushunarli deb o'ylayman. Mana bu tursisi. Men sizlarga buni rasmga olib jo'natib yuboraman.